Stipe Miocic Jon Jones'ni promo rolikda so'kkani uchun Jon Jones reaksiya bildirdi. Bu mutlaqo keraksiz hurmatsizlik edi. Menga taqlid qilishga urinayotgan qora tanli jangchilarni lageringa taklif qilish senga yordam bermaydi. Hurmatsizlik sodir bo'lmasligi kerak edi. Sen buni aytganing uchun afsuslanasan, dedi Jon Jones. Jon Jones kechagi bo'lib o'tgan janglardan so'ng oktagonga kirib, uni his qilib ko'rdi. U bir haftadan so'ng Stipe Miocic bilan jang qiladi. Ushbu jangda Jones uchun koeffitsient 1:11, raqibi Miocic uchun esa 6:50 berilmoqda. Jonesning g'alabasidan qo'shimcha daromad ishlab topishni xohlaganlarga kommentariyadagi Vanix saytini eslatib o'tmoqchiman. Saytga kirib ro'yxatdan o'ting va o'z jangchingiz g'alabasi uchun yaxshigina pul ishlab toping. Registratsiya paytida promokod degan joyga tahlilnoma deb yozsangiz, 5 million bonus ham berilmoqda. Barchaga omad. Michael Chandler UFC 309 turniri doirasida Charles Oliveira'ga qarshi jang oldidan o'z motivatsiyasi haqida gapirdi. Uning gaplari: "Agar men jangda to'g'ri yo'l tutsam va aql bilan harakat qilsam, yengil vaznda 25 daqiqa davomida menga dosh bera oladigan odam yo'q. Hozirgi holatim shu. UFC 309 turnirida oktagonga chiqish va bunga amin qilish menga katta xursandchilik bag'ishlaydi", dedi Michael Chandler. Jon Jones agar UFC 309 turnirida Stipe Miocicni mag'lub etsa, Tom Aspinalga qarshi jang qilmasligini aytdi. Uning gaplari: "Aspinal hech kim emas demoqchi emasman, lekin u hali hech narsani isbotlamadi va hech narsa qilmadi. Agar UFC'dagi rosterda hali ham bor, nafaqat moliyaviy jihatdan muvaffaqiyatli bo'ladigan, balki meros uchun ham katta ahamiyat kasb etuvchi jang bo'lganida, men Pereira bilan jang qilgan bo'lardim", dedi Jon Jones. Magomed Ankalaev Jones va Pereira jangiga munosabat bildirdi. Uning gaplari: "Kimdir Tom Aspinaldan qo'rqayotganga o'xshamoqda. Menga Tom yoqadi va men u bilan mashq qilishni istayman." Ankalaev shuningdek navbatdagi raqibi Alex Pereira bo'lishini aytdi. "Kamarni Rossiyaga olib kelaman. Alex o'lik odam. U uzoq kamarni ushlab tura olmaydi", deya qo'shimcha qildi Magomed Ankalaev. Jon Jones Magomed Ankalaevga javob qaytardi: "Magomed, hasad senga afsona maqomini keltirmaydi, do'stim. Ko'proq mashq qil. Vaqtingni yomon ko'rishga sarflama. Haqiqatan ham meni xafa qilishni xohlaysanmi? Demak, meni rekordlarimni buzishga harakat qil", dedi Jon Jones. Hamza Chimaev Avstraliyada Dricus Du Plessis bilan jang o'tkazishga tayyor. Bu haqida uning jamoasi vakillari ma'lum qilishdi. Chempionlik jangi Avstraliyada UFC 312 doirasida bo'lib o'tishi mumkin. Biz bu imkoniyatni ko'rib chiqyapmiz. UFC'dan qaror kutyapmiz", dedi uning jamoasi. Ma'lum qilinishicha, Avstraliyada bo'lib o'tadigan UFC 312 turnirida Hamza Chimaev va Dricus Du Plessis o'rtasidagi jang tashkil etish bo'yicha muzokaralar olib borilmoqda. Turnir kelasi yilning fevral oyida bo'lib o'tadi. O'z navbatida Du Plessis keyingi raqibi Striklandmi yoki Chimaevmi kim bo'lishini hali bilmasligini aytdi. Umar Nurmagomedov UFC'dagi navbatdagi jangi borasida vaziyatga oydinlik kiritdi. Uning gaplari: "Keyingi jangga kelsak, men UFC nima deyishini kutyapman. Ikki variant bor. Kamar uchun kurash Ramazondan keyin. Agar yo'q bo'lsa, boshqa kurash Ramazondan oldin bo'ladi. Yanvar oyida yoki Ramazondan keyin may oyida jang qilmoqchiman. Tvalishvili bilan jang Ramazongacha 100% bo'lmaydi. Agar men Ramazondan oldin jang qilsam, bu Song Yadon bilan bo'lishi mumkin", dedi Umar Nurmagomedov. Video va yangiliklar bugun shulardan iborat edi. Rolik sizga yoqqan bo'lsa like bosib qo'ying. Ertangi rolikda ko'rishguncha barchangizga xayr.